Xo'p, do'stlar, present perfect mavzuyimizni davom ettirgan holda sizlar bilan ever bilan never haqida gaplashib olamiz. Ozgina tarjimasini aytib o'tdim. Ever degani hech, ya'ni qachondir degan ma'nolarni bildiradi va bu hayotiy tajribani so'ragani uchun ever so'zi present perfectga ishora qiladi. Ya'ni present perfect zamonida ko'p ishlatiladigan signal so'z hisoblanadi. Everni ko'rib turganingizdek savollarda, questionlarda, ya'ni savol berishda ishlatamiz, chunki o'zbek tilida ham xuddi shunaqa qachondir, qachon, hech degan ma'noda doim savol beramiz. Misol uchun, hech unaqa qilib ko'rganmisan, qachondir shunaqa qilib ko'rganmisan yoki qachondir qayergadir borib ko'rganmisan, shunaqa, ya'ni savolda ishlatamiz. Never javob berayotganda ishlatiladi. Misol uchun, has Ann ever been to Australia? Ya'ni been bu yoqda bo'lmoq, ya'ni bo'lmoq ma'nosiga kelyapti. Ya'ni Ann Avstraliyada bo'lganmi? Yes, once. Ha, bir marta. Once degani one time, ya'ni bir marta degan ma'noni bildiradi. Have you ever played the golf? Have you ever, ya'ni subjectdan keyin ishlatamiz ever har doim, ko'rib turganingizdek, ya'ni I, we, you, they, he, she, it yoki ismlar bo'lishi mumkin, ever ishlatamiz. Keyin verb ishlatamiz, ya'ni fe'l ishlatamiz yoki ed qo'shamiz yoki uchinchi shakli bilamiz buni. Have you ever played golf? Hech golf o'ynaganmisiz? Yes, I play a lot. Ha, ko'p o'ynayman. Nima uchun bu yoqda javobda present simple ishlatyapti? Chunki ya'ni o'ynaganman demayapti, hozir ham o'ynab turaman deb javob bermoqchi. Shuning uchun ham present simpledan foydalandi. My sister has never traveled by plane. Mani singlim hech qachon, never, ever emas, never hech qachon degani, traveled by plane, samolyotda hech qachon uchmagan, ya'ni sayohat qilmagan. I have never ridden a horse. Man hech qachon ot minmaganman, hech qachon shunaqa qilmaganman, ya'ni hayotiy oldin ham qilmaganman, hozirgacha qilmaganman, ya'ni hayotiy tajribasini aytib beryapti. Yoki oxirgi misol: Who's that man? Anavi odam kim? I don't know. Bilmadim. I have never seen him before. Oldin ko'rmaganman, hech qachon ko'rmaganman, ya'ni never. Qaranglar, esinglardan chiqarmanglar, agar gapda sizlar never ishlatsanglar, mana bu never ishlatsanglar, hech qachon sizlar not ishlata olmaysizlar. Nimaga? Ingliz tilida shunaqa qoida borki, bitta gapda ikkita inkor kelishi mumkin emas. Never hech qachon degani, ya'ni bu negativ ma'no beradi. Shuning uchun never bilan not hech qachon birga kelmaydi, esinglardan chiqarmanglar. I haven't never seen degan narsa yo'q ingliz tilida hech qachon. Never bor joyda not ishlata olmaymiz. Ho'p, keyingisi, oxirgisi gone and been. Bu ikkitasi farqli. Ba'zilar ishlatishda ko'pincha xato qilishadi, lekin juda yam oson, yaxshi tushunib olsanglar bo'ldi. Ho'p, gone degani ketgan degani, ketgan, ya'ni u hozir bu yerda emas degani. Misol: Where's Ben? Ben qayerda? He's on holiday. U ta'tilda. He has, ya'ni is bu yoqda has qisqartirilgan variant. He's gone to Spain. U Ispaniyaga ketgan, ya'ni u hozir bu yerda emas, Ispaniyada yuribdi mazza qilib. Ben has gone to Spain. Ben Ispaniyaga ketgan. He's in Spain now. Hozir u Ispaniyada. Endi been degani borib qaytib kelgan degani, ya'ni borgan, ikki qaytib kelgan degani. Ya'ni 2 hafta o'tibdi. Keyin mana bu qiz salomlashyapti. Hello, Ben. Salom, Ben. Hi, I've been on holiday. Man ta'tilda edim. I've been to Spain. Man Ispaniyada bo'ldim. Ya'ni u bo'lib keldim, ya'ni borib qaytib keldim demoqchi. Ben has been to Spain. Ispaniyada bo'lgan. He went to Spain. Ispaniyaga borgan. But now, lekin hozir, he's back. Qaytib keldi. Xuddi shunaqa. Gone ketgan, hozir bu yerda emas, been bo'lib qaytgan degan ma'nolarni bildiradi. Bu yoqda o'sha misollar. I can't find Susan. Susan topolmayapman. Where has she gone? U qayerga ketdi? Where is she now? Hozir u qayerda? Ya'ni bu yerda emas u hozir, shuning uchun topolmadi. Shuning uchun gone so'zi, ya'ni ketgan deb so'rayapti. Oh, hello, Susan. Oh, salom, Susan. I was looking for you. Man seni qidirayotgandim. Where have you been? Qayerda eding? Ya'ni qayerga borib qaytding, ya'ni qayerda bo'lib kelding demoqchi. Xuddi shu.